Vodiy ahli ovozlarini baland ko'tarib, takbir aytgan holda u zotni kutib oldi. Ana, Rasululloh kelyaptilar. Kelinglar, u zot yaqinlashganlarida baland ovozda takbir aytamiz. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. La ilaha illalloh. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam muloyim bo'linglar. O'zlaringni qiynamanglar. Albatta, sizlar kar yoki g'oyib zotga nido qilayotganingiz yo'q, balki hamma narsani eshitib turuvchi va sizlarga yaqin bo'lgan zotga duo qilmoqdasiz dedilar. So'ng Abdulloh ibn Qaysning orqada turib, la havla va la quvvata illa billah deganini eshitdilar hamda uni yonlariga chaqirdilar. Labbay yo Rasululloh. Rasululloh unga seni jannat xazinalaridan bir xazinaga yo'llab qo'yaymi dedilar. Ha, yo'llab qo'ying. Yo Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Rasululloh dedilar. La havla va la quvvata illa billah kalimasi. Alhamdulillah. Sog'-omon ekansiz akajon. Hay odamlar! Hay odamlar! Muhammad Umar ibn Hattobni qo'mondon qilib qo'shin jo'natibdi. Hay odamlar! Quloq soling. Muhammad Umar ibn Hattobni qo'mondon qilib qo'shin jo'natibdi. Hay odamlar! Hoy odam. Odamlaring va askarlaring qani? Sizlar bilan urushga kuchlari yetmasligidan qo'rqib, hammalari qochib ketishdi. Faqat yosh katta chollar va ayollar qoldi, men sizga aytsam. Umar raziyallohu anhu, hoy odam, biz urush qilgani yoki bosib olgani kelganimiz yo'q, balki sizlarni islomga da'vat qilish uchun keldik. Erkaklarni ham, chollarni ham, yosh bolalarni ham dedilar. So'ng o'z odamlariga Havozinda qolgan odamlarni da'vat qilishga va zudlik bilan Madinaga qaytishga amr qildilar. Hasam qabilasiga ham borsak nima deysiz? Umar raziyallohu anhu, yo'q, Allohga qasamki, Rasululloh bizga faqat Havozinga borishimizni buyurganlar dedilar. Yahudiylarning makr hiylalari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bir kun ham tinchlik bermadi. Mana Yahudiylardan bo'lgan Yosir ibn Rizam Bani G'atafon qabilasini yangitdan to'plab Xaybarga yurish qilish va musulmonlarga qarshi jang qilish uchun qo'shin tayyorladi.